поединке. Единогласным решением судей победу одержал Бахром Джон Халид Машраппа. Ularni bilishni istar hamon bu odamzod. Hozirgi kunda ham noayon bardavom. Endi aniqlanayotgan bashoratni bilar edi kim? Ulug'bek bobom. O'zbekim, manim, O'zbekim, millatim, mana urush. Zaminim belim go'da yanadi bepoyon. Har tomonda Samarqandu Buxoroda hiva tomon. Bo'ldim gadoy mani, bo'ldim gadoy mani. Yana bu markazim dono dunyoning olamida mani. Olamida mani. Minnatdorman, shukr qilarim bor kechayu kunduz. Ota-onamning bergan tarbiyasini haqqini al. Biling biz Amir Temur avlodimiz, Navoiyning shirin farhodimiz, munosib bo'laylik do'stlar. Bibi xonim beshigimiz tebratgan, Mirzo Ulug'bek yulduzlar ko'rsatgan, munosib bo'laylik do'stlar. Termiziylarning ruhi qo'llanmoqda, qaranglar kundan kunga gullanmoqda. Jon O'zbekiston, Buxoriylardan hamon dunyo hayron, dunyoga tanilmoqqa berdi imkon. Dunyoga tanilmoqqa berdi imkon jon.